Chuqur nafas oling azizim. Men aytib davom etaveraman. Siz esa nafas olib chuqur 4 soniya nafas olib 4 soniya ushlab turib 8 soniyada chiqarishga davom eting. Nafas olamiz. Chuqur nafas oling. Va juda sekin chiqaring. Hozir siz to'liq xavfsizsiz. Sizni hech narsani isbotlashingiz shart emas. Hech kim sizdan rol kutmayapti. Bu lahza faqat siz uchun. Boshingizni bo'shating. Yumshating. Bo'sh qo'ying. Yelkalaringizni tushiring. Ko'krak qafasingiz yumshab, iliqlashganini his qiling. Va ichingizdan ayting. Bu lahza meniki. Bu lahza men uchun. Har nafasingizda ongingiz sokinlashmoqda. Bilasiz, bu meditatsiyalarimiz uchun juda ham muhim. Bugungi mas'uliyatlar, rollar, kutishlar erib ketmoqda. Endi asta-sekin o'sha ichki olamingizga kiryapsiz. Haqiqatingizga, asliyatingizga, ichki ovozingizga. Yana bir chuqur nafas oling. Ushlab turing. Va endi sekin ohista chuqur chiqaring nafasingizni. Endi tasavvur qiling, qarshingizda kichkinagina siz turibsiz. Ko'zlarida men bu yerga kerak emasman hissi bor. Unga sekin asta ohistagina yaqinlashing. Va unga ayting. Bu sening aybing emas edi. Mening ichki bolajonim. Endi ozgina avlod ajdodlar zanjiri bilan davolaymiz. Tasavvur qiling, endi shu yerga onangiz keldi. Onangiz kirib keldi, lekin onangiz sizni kerakli darajada kerakli deb his qildirishga qiynalgan. Balki buni bilmasdi. Chunki u ham ilk bora yashayotganda. Chunki unga ham ularning onalari buvingiz balki bu iliqlikni bera olmagan edi. Balki zamon shunday edi. Endi o'sha onangizga ayting. Onajon, men sizni ayblamayman. Men bugun bu zanjirni to'xtataman. Endi o'sha onangizni onalarini, buvingizni tasavvur qiling. O'sha buvingiz
nurlar ichida erib ketmoqda. Endi asta-sekin otangiz paydo bo'ldi. To'liq kartina hosil bo'lishi uchun chap tarafda onangizni turganini, o'ng tarafda esa otangizni turganini tasavvur qiling. Otangiz ham sizni to'liq qabul qilishga qiynalgan. Chunki u ham birinchi marta yashayotgan edi. Balki birinchi marta ota bo'lgan edi. Balki shunchaki juda ham band edi. Otajoningizga ayting. Otajon, men sizni tushunaman. Men sizni o'zimni muhokamalarimdan ozod qilaman. Bu zanjirni to'xtataman. Va sekin erkak ajdod og'riqlari nurga aylanib erib ketganini tasavvur qiling ichingizdan chiqib. Xohlasangiz u dadangizni ichidan ham chiqib ketgandek ko'rinsin, xuddi bir qora tutundek. Va tepaga ko'tarilib sariq oltin rangli nurga aylanib, sizni ustingizdan va dadangizni ustidan yog'ilganini tasavvur qiling. Sevgi bo'lib qaytadan ichingizga nur bo'lib kirganini tasavvur qiling. Endi o'sha jajji kichkina o'zingizga qayting. Uni qo'lini tuting va ayting. Sen keraklisan. Sen menga keraksan. Sen qadrlisan. Sen men uchun judayam qadrlisan. Va sen mehrga loyiqsan. Sen mehrga loyiqsan, buni unutma. Bu asta-sekin o'sha bola sizni yon tarafingizga suyandi. Bu sizga ishondi degani. Endi astagina ona, ota, ichki bola nuri yuragingizda birlashdi. Otangiz o'ng tarafdan, onangiz chap tarafdan. Birgalikda sizga aytishyapti, bolajonim, sen menga keraksan. Sen men uchun qadrlisan. Va ikkalalari ham sizga sevgi va mehr shafqat nurlarini berayotganlarini ko'z oldingizga keltiring. Endi ona, ota va ichki bolangiz nuri yuragingizda birlashib ketganini tasavvur qiling. Va atrofingizda oltin nur hosil bo'ldi. Endi ayting. Men bu hayotda kerakliman. Men bu hayotda kerakli bir yaratiqman. Mening borligimning qadri bor. Mening borligimning qadri bor. Men bu hayotda kerakli borliqman. Endi yuragingizda kichik eshik paydo bo'lganini tasavvur qiling. O'sha eshik ochilmoqda. U eshikdan Allohdan, tepadan ilohiy nur ichkariga yog'ilmoqda. Shu darajada to'lib oqyaptiki, eshikdan
xuddi sig'mayotganday ichkariga nur oqayotganini tasavvur qiling. Ilohiy sevgi nuri. Endi ayting. Men sevgini qabul qilishga tayyorman. Men qadrimni his qilishga tayyorman. Men sevgini qabul qilishga tayyorman. Men qadrimni his qilishga tayyorman. Men sevgini qabul qilishga tayyorman. Men qadrimni his qilishga tayyorman. Men kerakliman. Endi ko'kragingizdagi kulrang yoki qora tuman tutunni chiqib ketayotganini, uni oltin nur eritib tashlayotganini tasavvur qiling. O'rniga esa ilohiy Allohning nuri sizga sevgi bo'lib o'rnini to'ldirayotganini tasavvur qiling. Endi ayting. Men o'z kerakliligimni qaytarib olyapman. Men o'z kerakliligimni qaytarib olyapman. Men ham muhimman. Men ham muhimman. Endi kichkina o'zingizni qattiq bag'ringizga bosing. Unga ayting. Endi sen yolg'iz emassan. Men doimo sen bilanman. Men sen uchun bu yerdaman. Doimo sen bilanman, seni qo'llab-quvvatlayman. Sen menga keraksan. Va ichki bola yuragingizga singib ketadi. Endi yakuniy o'zingizga yuragingizni o'rtasiga urib tasdiqlab qo'ying. Sekingina, ohistagina uring. Men kerakliligimni qaytarib oldim. 3 marta urib qo'ying. Men sevaman va sevilaman. Mening borligimning qadri bor. Chuqur nafas oling, nafas chiqaring. Endi sekin-asta qo'l oyoqlaringizni qimirlatib, xohlagan paytingizda meditatsiyadan ko'zlaringizni ochib chiqishingiz mumkin. Bu meditatsiyada men bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Natijalaringizni bo'lishishni, kommentariyalarda yozishni va albatta uni 7 kun davomida bajarishni unutmang. Siz menga keraksiz.